Дадасы. Туруп-туруп бир нерселер эгим келипти. Алып кеберин. Одан коркутма. Хутту башкарган хатынларга окшойма. Ал ие ким сенин колуңду иштеп турупту? Ой. Эмне деяпсыз? Хутту бир такчага пулду жарак-жарак коюп коюп, таклап койгон адамларды гапырмайын. Оюңдан карз алып тур. Жок э. Undan ko'ra siz borib dadangizdan pul olib kela qoling. Men bugun ko'ryapsan, xuddi bilmagandek gapirasan-a. Men qarz olmagan odam qolmadi. Bohona qilaveribchi, oyimni kasal qildim, dadamni kasal qildim, san, o'zim, bolalar, hamma men taniganlarim hammasi bir chekidan kasal bo'lib chiqdi. Bohona ham qolmadi hozir qarz olishga. Menda ham shu ahvol. Siznikidan battar. Lekinchi. Nima? Nimadir o'ylash kerak-da. Nimadir shu osonroq pul topish yo'lini o'ylashimiz kerak-da. Ha, o'ylang bo'lmasa. O'zim ham zerikib ketdim pulsizligidan. Maftuna. Nima opa? Namchi kitoblaring ko'p. Muncha ko'p kitob o'qiysan? Endi o'qituvchimanda. Lekin telefonni zo'rini olsa. Qayerdan olding? Qanchaga olding? Shu oylarimni yig'ib-yig'ib oldim. Shunaqa ko'p pul topasanmi? Endi unaqa ko'p ham kamamda bo'lmaydi, har holda bor. Mehnat qilsangiz foydasi bor. Maktabda dars o'taman. Undan tashqari 5-6 ta bolaga repetitorlik qilaman. Mana yana hozir ko'rib turganingizdek, tarjimonlik bilan ham shug'ullanyapman. Ishbilarmon bo'lib ketibsanmi? Demak, pul qayerda bo'lsa, o'sha yerdaman degin. A? Endi bilasiz qopa, harakatda barakat deyilgan. Ha. Har holda odam o'zi mehnat qilib pul topsa, mazza qilib yayrab ishlatar ekanda. Mayli. Qani telefoningni ochib ber. Bir ko'ray. Vay. Kameralar ham zo'r ekan, rasmlar ham tiniq olar ekan. Hozir uyga borib olay. Erimga shunaqa janjal qilaman, menga ham shunaqa telefon olib bersin. Menga qara. Nima bu? Karta endi qancha pul bor? Ha, bu qara, bu qancha bo'l shunda hozir? 100 million opa. 100 million? Hazillashma. Qo'rqib ketdi, nimadir chaqib oldimi sizni? Xayolim uch ketdi. Mashina olaman deb pul yig'ib yurimman. Ozgina yetmayapti. Topsam, keyin xudo xolasa mashina olaman. Shu kartangga yig'ib yuribsanmi? Buni telefoningni orqasida ko'tarib yurma, yo'qotib qo'ysang, keyin nima bo'ladi, voy? Yo, nega yo'qoladi, opa? Telefonim yo'langan, hamma ma'lumotlarni telefonda ko'rsatib turadi. Hali bu kartaga kod qo'yib qo'ygandirsan? Ha, albatta. Usiz bo'ladimi? Tug'ilgan kunimni qo'yib qo'yganman. O'zi ko'pchilik shuna qiladi, tug'ilgan kunini yoki yilini qo'ydiradi. To'g'ri. Rosa pishiqsan. Biroq hazil kashsiz, opa. Dadasi. Dadasi. O'y turing, ey dadasi. Ey, boshim og'ritmagin. Hozir bilasizmi nima bo'ldi? Voy, Maftunaning telefonini ko'rib og'zim ochilib qoldi. Eshityapsizmi? Maftunaning telefonini ko'rib og'zim ochilib qoldi. Undan keyin bilasizmi nima bo'ldi?
Voy. Ey. Nima bo'ldi? Palakat bosib sindirib qo'ydim dema faqat. Voy, sindirib qo'ysam koshkiydi. Sindirib qo'yganim yo'q. Maftunaning kartasida 100 million puli bor ekan. Nima? 100 million. Esing yeb qo'yibsan. Senga bitta 0 ko'p bo'lib ko'ringan, 10 million bo'lsa kerak u. Voy, yo'q. O'zi ham aytdi, mashina olishga pul yig'yapman deb. Maftuna mashinaga pul yig'ibdi. Ha? Plastikida? Ha? O'tiravering siz og'zingizni ochib. Voy, bu 100 million pulni ko'rib endi 2-3 kun uxlay olmasam kerak. Mani ham uyqum qochirib yubording lekin. 100 million, 100 million. Plastikda 100 million. Dadasi nima choy ichasiz? Ko'k choymi? Qo'yishi choyingni. Choyingni, shildir choyingni ichib, ichim ichilib ketdi. Sog'lig'im oshib ketdi. O'tirma aytki. Sanda gap bor. O'ylab, hozir bir qarorga keldim. O'tir. Nima gap yana? Bitta biznes reja bor. Zo'r biznes reja. Faqat sandan ayyorlik talab qiladi. Kimchi? Maftunamga borasan. Faqat qarz so'raysan demay iltimos. Chunki o'tgan safar bergan qarzini ham hali qaytarib. U qanaqa besabr xotinsan san ey? Eshit axir oxirigacha. Ha, bo'pti. Bu safar qarz so'ramaysan. Ha. O'tgan safar aytding. Maftunaning kartasida 100 million pul bor ekan deding, to'g'rimi? Bu safar mehmondorchilikka borasan, bilintirmasdan, ayyorlik bilan plastik kartasini qayerda turganini va parolni bilasan. Uning uchun eshit. Besabrlik qilmagin. Singiljon, plastigingni tayinli joyda saqlagin. Hamma joyga qo'yavermagin, yo'qotib qo'ymagin desang, qayerda turishini aytadi. Kim? Parolni ham sekin aldab suvda so'raysan. Voy, bilaman, qayerda turishini. Telefonini orqasidagi g'ilofning ichida turibdi. Kodi ham qiyin emas, o'zim tug'ilgan kuni. Onlanib ketdi. O'zimi dono xotinimsan deb. U ishni pishirgan ekansan-ku. Bu eshit. Ko'cha yuzidagi oynasi bor mehmonxonaning oynasi. O'sha yerda kutib turaman. Olganing bilan SMS yozasan, tayyor turaman. Senga oynadan berasan, men plastikni olaman. Zin. Sen mehmondorchilik davom ettiraverasan. Men uni kamerasi yo'q bankomatlar topib, tez yechib chiqaman. Sen mehmondorchilik davom ettiraverasan. Keyinchi qaring, haligi o'sha telefonna kartasini o'chirib tashlasam-chi? Siz pul yechgansiz, SMS kelmaydi shunda. Sen faqat isming emas, o'zing donosan, o'zing dono. Sen bilan biznes qilsam, ishon gurgurab ketaman. Endi tur. Boraylik Maftunaniki, ishni boshlaylik. Biznes rejani kechiktirib bo'lmaydi axir. 100 million. Tur. Ha, etkach, o'sha 100 million olganimizdan keyin restoranga olib borasizmi? Uf, yana o'tirib oladi. Yo'q, bugun hech qayerga bormayman. Bugun ishni pishiramiz. Kechqurun xohlagan ovqatingni qilib beraman, ertaga restoran. Ketdik. Qani bolalar, ol. Tez. Zaryadi ham tugadi. Ertaga konteyner qo'ydiramiz. Bo'lmaydimi? Voy, dadasi, shu 100 million pulni yechib olguningizcha bilasizmi? Tig' ustida o'tirganda zo'rg'a o'tirdim. Ishqilib milisa pilsaga yozib bermaydimi? Yozsa yozaversin. Birinchi, plastik yo'qolganini bilsin. Keyin ichidagi pullar qusub bo'lganini bilsin. Keyin jabursa yozadi. Qo'lida dalili yo'q. Hech narsa qila olmaydi. Ana Melisa ham bir ikki surishtirganday bo'ladi. Ha, siz deydi uchiga chiqqan firibgarlarning qurboni bo'libsiz, deydi. Yopadi ishni bo'ldi. Voy, to'g'ri aytasiz. Mana yaqinda ham mahalla kanalda bitta novella ko'rdim. O'shanda ham bitta otaxonni cholni pensiyasini o'g'irlab ketdi plastik kartasida. Ana bechora chol hali unga bordi, hali bunga bordi, bankka bordi. Militsiyaga bordi, mahalla noziriga bordi. Xullas, unga bor, bunga bor qilib, u cholni kopta o'qilib sarson qilib yorishdi, lekin hech qanaqa ish bitmadi. Takishdi xotinjon. Xavotir olma. Lekin endi yanada qattiqroq ishlashimiz kerak. Eshitibsan-ku uni. Bizda ham bu sohada raqobatchilar bor. Bu yog'iga seni ayyorliging, mani aqlim. Bizni buyuk ishlar kutmoqda. Xudo xolisa. Boblaymiz hali.
dono. Ano singlingam plastikka pul yig'armidi? Ha. Eri vafot etgandan keyin davlat uni bolasiga voyaga yetguncha pul to'laydi. Menimcha bojam ketganiga ham bir 7 yil bo'lib qoldi shekilla. Ha. Demak, pullar ham ancha yig'ilib qolgandir. Voy, qayoqda? Arzimagan 500 ming pul. O'shani ham singlim misqollab yig'ib o'tiradi. Bolam katta bo'lsa ishlataman deb. Hey. Arzimagan demagin, toma-toma ko'l bo'lar. Noz, men senga hisoblab beraman. 7 yil ko'paytiramiz. 12 84 oy bo'lyapti. 84 oyni ko'paytiramiz. Oho! 42 million pul bo'lyapti-ku. Borana, zarurat uchun 3-4 million ishlatganda ham salkam 35 million 40 million puli bor ekan singling kartasida. Jabrolarning pulini hisoblashga ustasiz. To'g'ri. Singlim ham ichidan pishgan pismiq. Shuncha puli bor ekan, bir og'iz aytmaydi. Qachon qarasa gaplashganimizda pulim yo'q, pulim yo'q deb yig'lashib biladi. Shu qilgani uchun ham bir deganda olish kerak. Yo'q qilib qo'ya qolish kerak. To'g'ri aytasiz. Kep o'zini opasiga ham yolg'on gapiradimi? Mana shuni aytayapman-da. Ey, kim yana bitta biznes reja bor-da. Yana qanaqa biznes reja? Bu safar singlingni mehmonga chaqirasan. Singlingni mehmonga chaqirganingda, menimcha har doim plastik kartasini yonida olib yuradi. Amallab singlingga aldab suldab do'kon bo'lganmi, bir yerga chiqarasan. Bo'ldi, keng. Kartasidan foydalanamiz. Voy dadasi. Singlim siz o'ylaganchalik ahmoq emas. Kartasining kodini hech kimga aytmaydi. Singling ahmoq emas. Men hamma o'ylagandan aqlliroqman, jonginam. Menga singlingi kartasining kodi, paroli kerak emas. Shuni rasmga olasan. Menga SMS qilib tashlaysan. Keyin 5 ta raqamli SMS xabar keladi. Amallab yo o'zing okay deb bosib borasan, singling bosib boradi. Soddagina. Shu bilan qarabsanki, shubha etib pul tek tugi bilan yo'q bo'ladi. To'g'ri. Menga qarang. O'o, borgan sari tajribangiz oshib ketyapti. Ey, bu yamchi. Biznes. To'g'ri. Men senga aytdim-ku, men juda katta biznes loyihalar qilaman, dedim-ku. Ammo o'ylayapman, fikrlayapman, peshonamdan ter chiqyapti. Aytadi-yu, manglayingdan zarracha ter chiqsa, bilginki topganing haloldir, dedi. Demak, biz topganimiz halol. Bizni buyuk ishlar kutmoqda, jonginam. O'g'lim, soma qoling og'zinga. Osqovoq. Sani ham buyuk ishlar kutyapti. Ishonaver. O'zing yaxshimisan, Shirin? Ha, rahmat, o'zingizchi? Rahmat, assalom. Zerikmay o'tiribsanmi kanikullarda? Yo, zerikmayapman. Yaxshi o'tiribsanmi? Rahmat. Ovora bo'lmay, opa. Nazokat, osh qilgandim. Guruch qolmabdi, shunda chiqib kelgan. Pul beraman, maylimi? Yo'q, bo'ldi, chiqib kelaman. Faqat pocham kelishlariga tayyor qilaman, opa. Men oshni kutmasdan ketaman. Ko'p gapirmagin. Bor, guruch olib chiq. Xo'p. Yur, Shirin, birga chiqib kelamiz. Bor edi. Hozir biz tez kelamiz. Sir.
Opa guruchni oshxonaga qo'yib qo'ydim. Yaxshi qilibsan. Pocham yaxshimi-la? Ishlari yaxshimi? Voy, yaxshi, Xudoga shukr. Ancha-muncha topishlar yaxshi. Mana qara, menga ham qimmatbaho telefon berdilar. Buning ustiga har kuni restoranlarga borib ovqatlanyapmiz, a? Shoxona yashayapmiz mana, ko'rib turibsan. Endi yana biroz ishlasalar, Xudo xolisa bitta katta hovli olamiz. Unda yaxshi, opa. Shu dadam faqat sizdan xavotir oladilar-da. Pochayni ishi yo'q. Opang qanday ro'zg'or tebratyapti? Bolalarning qorni ochmi, to'qmi deb faqat shu sizni o'ylaydilar. Dadamga aytib qo'y, yashashim yaxshi, Xudoga shukr. Ancha oyoqqa turib olganmiz, hech kimdan kam joyimiz yo'q. Ha, bundan tashqari yaqinda o'zim ham bir alohida biznes boshlamoqchiman. Shunaqa. Zo'rku. Voy. Kim ekan? Telefonimga qanaqadir SMS keldi. Qanaqa SMS? Qani deb ko'ring. SMSmi? Ha, voy bumi. Shunda okeyni bosib yubor, bo'ldi. Ana. Opa, hozir menga ham kelgandi. Vahima qilma, bo'ldi mana, bosib qo'ydim. Nimaga bosasiz o'qimasdan turib? Hozir firibgarlar juda ham ko'payib ketgan. Plastik kartadan shunda pul yechib oladi. Voy, toba, nima seni puling kimga zarar? O'zi senda pul bormi? Senda pul borligini kim biladi? Opa, mana men nima dedim sizga, nima qilib qo'ydingiz? Nima? Kartamdagi bor pulni yechib olishibdi-ku. Voy qani. Voy o'zingni bos, nimaga vahima qilasan, e? Ha, 1-2 so'm yechib olgan bo'lsa bordir, shunga shunchami? Opa, endi nima qilaman? Bolamni haqiqiy-ku, qaynanamga nima deb javob beraman? Uf, shu pul joningni olsin, namuncha pul deysan. Bo'ldi qilgin. Mayli, boshqa o'zingdan sadaqa qil. Biz qolib yig'ayotgan pulim edi. Opa, nima qilib qo'ydingiz? Nega qaramasdan turib okeyga bosasiz? Voy! Nima sen hozir meni aybdor qilyapsanmi? A? O'zi hozir tushunmasdan o'tiruvding-ku, makilla, bu nima ekan deb. Ja qancha puling bor edi, et? Hozir pochchang kesib beraman. Keyin sen bilan oramiz ochiq, tushundingmi? Qaytib yuzimni ham ko'rmaysan. Kerak emas, opa. Peshonamga bersin. Olgan odamga buyurmasin. Yetdimi haqqi baribir teshib chiqadi. Voy, sen hozir meni qarg'adingmi? A? Battar bo'lgin. Senga bu ham kam. Ha? Nima baqirib qarab turibsan? Alo, assalomu alaykum. Dadasi yaxshimisiz, uydamisiz? Men ham kelyapman, ko'cha boshidaman. Ha, bilasizmi, haligi bergan 3 million puliz bor-ku, o'shani shundoq qaytarib oldim. Bu safar o'zimni suyukli xolajonimni uxlatdim. Har doim borsam, ering pul topmaydi, ering ishlamaydi deb quloqimga ham yirdilar. Ajab bo'pti. Bahonada alamimdan chiqdim. Xolam ham og'zi ochilib qoldi. Bo'pti, dadasi qolganini hozir uyga kirganda gaplashamiz, xo'p? Ha. Bo'pti. Xo'p. Mana buni qara. Kecha menga SMS keldi. Kartangizning kodini hech kimga bermang, firibgarlarga aldanib qolmang deb. Chem odamini topib kelibdi-de. Qiziq, dunyoning ishlari qiziq-da. Qizim. Oyi, dada, shuncha pulni qayerdan topasizlar? Ha, shuncha pulmi? Ishlab topyapmiz. Kim ishlayapti axir, siz ham dadam ham uydasizlar yo'q? Uyda o'tirib, aqlimizni ishlatib, kallamizni ishlatib pul topyapmiz. Endi tushundingmi? Voy, zo'r-ku. Endi men ham katta bo'lsam, maktabni bitirsam, sizga o'xshab uyda o'tirib pul topaman. Qizim, ko'p gapirmaginda. Undan ko'ra dadami pullari ko'paysin, oyimi pullari ko'paysin, aqli bundan ham yaxshiroq ishlasin deb duo qilgin. Xo'p, aladajon. Duoda gap ko'p.
bizga yoshligimizda sanlarni tishing butun duoing o'tardi deb dodalarimiz aytardi. Sanlar tishing butun duo qilgin. Ishimiz bundan ham yaxshi bo'lib ketsin. Hamma narsaga qiziqavermaydi. Alo. Alo, assalomu alaykum. Donob, yaxshimisiz? Ha, va alaykum assalom. Yaxshiman. Donob, haligi sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Faqat xafa bo'lmang, xo'p? Ha, ha, xo'p. O'sha kuni xonamda birga o'tirgandik-ku. Esingizda bormi, plastik kartochkam haqida gaplashgandik? Xo'p, xo'p. Plastik kartochkamni ko'rgandingiz, telefonimni qo'lingizga olgandingiz. Xullas, plastik kartochkam yo'q topolmayapman. Mabodo ko'rmadingizmi demoqchi edim. Voy, tushunmadim. Nima, sen hozir sen nima demoqchisan? A? A, o pulli to'kis. Omadingizmi deb so'rayman ko'ra ochiqchasiga. Yo'q, unaqa demoqchi emasdim. Kimdir telefonimdan ham o'chirib tashlagan. Hech qanaqa ma'lumotlarni ko'rib bo'lmayapti. Ha. Men telefon ko'rmagan olmaman, bilmasdan o'chirib tashlagandirman-da, ha? Balki seni pullaringni ham men yechib olgandirman-a kartingni. Mazza qilib kayf safo qilib yashab yurgan bo'lsang kerak-a? Endi kambag'al ekan deb hammanglar tosh otdinglar. Hammadan kutsam ham sendan kutmagandim. Seni o'zim singlimdan ham ortiq yaxshi ko'rardim. Oqibati pulga almashgan surbet. Bezbet, yuzsiz. Yo'q, unaqa demoqchi emasdim. Endi qayerdan topaman? Sandan gumon qilyaptimi? Mabodo ko'zingiz tushmadimi deb so'rayapti. Ishqilib kartani tashlab yuborganmidingiz? Ha, ana yo'ldagi zovurga tashlab yuborganman. Tavba, tavba. Xolaman har kuni telefon qilib ezvordi. Nafaqam bor edi, 3 million pulim bor edi deb o'zi bor yo'g'i 3 million pul. Shunga olamni buzadi. Har telefon qilganda, xudoyo, xudovonda olgan odamni uy kuysin deb qarg'ab yotibdi. Ana singlingcha singling tinchib ketdimi? Ha, u yuribdi. Ertaklariga ishonib. O'zicha yetim haqqi teshib chiqadi, hali buyurmaydi deb o'tiribdi. Voy. Teshib chiqqanda butun bir davlatni o'marib xazm qo'rayotganlardan teshib chiqqan bo'lardi. To'g'ri aytasiz. Sen nima gap o'ylab o'tiribsan? Bor ukanglarga qara. Bolam. Uxlab qoldimi? Bilasan-ku men. Mehri bilan kuf deyman uxlab qolar. Ha, bo'pti, dadasi. Bilasiz, ertaga gapim bor. Xo'p. Shunga hammasi kazo-kazo qizlar. Bittasi Turkiyadan, bittasi Dubaydan tovar olib kelib sotishadi. Tillachilar ham bor orasida. Bilasiz-ku, xabaringiz bor-ku. Xo'p. Voy, u qizlar har doim pul haqida gap ketsa, faqat dollardan gapirishadi. Bilmasam, ilgari unaqa gaplarni faqat seriallarda, kinolarda ko'rardim. Men endi o'zim ham sekin-sekin o'sha boyvachcha xonimlar orasiga qo'shilib qoldim. Shunga puxta reja qilish kerak. Qanaqa? Sen ertaga oxirida ziyofatinglar tugagandan keyin hisob beriladi-yu. Ha. O'shanda oxirgi hisobni iloji bo'lsa-na tillachi dugonang bor-u? Ha. O'shanga plastik kartasidan to'lashga ko'ndirgin. Aldab, suldab, oxirida o'shani plastik kartadan pul to'lashga ko'ndirasan, aytasan, "Sen plastigingdan to'lab tur, biz senga hozir naqd pul yig'ib beramiz" deysan. Lekin o'zing bir daqiqa ham yonidan jilmagin. Payt bo'ldi deguncha ishtib turasan. Hech ham xavotir olmang dadasi.
Men sizdan ham ko'proq usta bo'lib ketganman. Ana o'tgan safar anu Niloni ham boplab chuv tushirdim. Ko'rdingiz-ku? O'sha 60 millionni qamirdan qil sug'urganda shunda oldim. Assalom man. Bechara o'zi ham lekin rosa siqildi. Mayli, shu pulni ehson qilmoqchi edim deb o'tirdi. Boshqa nima ham derdi, shunda kazo-kazo qizlarni oldida. Past ketadim 60 millionga. Ertaga tillachingni ham shunday qil sug'urganda chetdan chiqib kelgan. Hozir qara. Achchiq ko'k choy damlagin. Miyani joyiga qo'yib, ha, er xotin. Biznes reja. Yana bitta rejani puxta qilib tuzib chiqamiz. Mayli. Ha, jonim. Xo'p. Kundan kungacha ana puling ko'paygan sari chiroyli bo'lib ketyapsan, degansan. Voy jonim meni. Qara? Yaxshimi? Oho, buncha chiroyli. Chiroyli. Ja, qimmatbaho bo'lsa kerak, opa. Pochchang olib berdi, sog' bo'lsin. O'zi, pochcham nima ish qilyaptilar, opa? Hech qayda o'qimagan bo'lsalar. O'g'irlik qilyapti. Odam tunayapti, bo'ldimi? Opa, nega birdaniga jahl qilasiz? Endi o'zim so'radim-da, qo'sha-qo'sha tillar, mashina, uy joy olgan bo'lsanglar. Shunga bir so'radim-da. Ha, nima qildi? Boy olsa qulluq bo'lsin-a, kambag'al odam olsa, "Voy, qatdan olding, qatdan olding, daru so'raysizlar." Ishlayapmiz, fikrlayapmiz. Aqlimizni ishlatyapmiz. O'zimiz o'qimaganimizga yarasha bolalarimizni o'qityapmiz. Ha, yaxshi. Niyatingizga yeting, opa. Rahmat. Yaqinda pocham menga o'zimga alohida mashina olib bermoqchi. O'o, zo'r-ku. Pocham mashina olib bersalar, bir shaharni aylantirar ekansiz-da. Mayli, o'ylab ko'ramiz. O'ylanishingizni qarang, opa. Bahonada bolalarni ham aylantirib kelamiz. Voy, kelganinglar yaxshi bo'ldi. O'zi sizlarni sog'inib turgandim. Ha, yaqinlarimizni, dugonalarimni chaqirmoqchiman. Ertaga ziyofat bermoqchiman. Bahonada yangi olgan mashinamni ham maqtab olaman. Xo'pmi? Kechasi bilan dasturxon yasatamiz. Hamma narsani zo'r qilishimiz kerak. Hamma og'zi ochilib qolsin. Tushundinglarmi? Xavotir olmang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik, xush ko'rdik. Xush kelibsizlar. Salomat bo'ling. Xotin aka? 25 million naqd. Ertaga ziyofatga ishlatasan. Ha, keyin ozmos qizlarga ham bergin. Mayli, xo'p. Duo qilib qo'yadi. Savob bo'ladi. Xush kelibsizlar. Ko'rib xursand bo'ldim. Endi menga ruxsat qiladigan ishlarim bor. Mayli. Bilasan, vaqtim pul, million tuda, million suda. Amin. Bismillah. Sağ bo'linglar. Mayli, xo'p. Pochchamga hayronman, pul berasan dedilar. Bizga pul kerak emas. Shu, bizga pul kerak emas. Opa, biz faqat sizni ko'rgani keldik. Ha, endi mayli, gapirishga arzimaydi. Qo'yaveringlar. Ertaga iloj bo'lsa restorandan bitta ofitsiantka qizlarni ham chaqiramiz. Biz xizmat qilib o'tiramizmi? Maza bo'lsa kerak. Maza, o'tirasizlarmi? Qo'yaveringlar. Aytmay. Javozi sevasizda, opa? Albatta, odam o'zini sevishi. Oyi, men ham aqlim kirdi. Bugun maktabda ustozlarimiz oylik olishdi. O'shandan keyin o'g'ilim oldim kartochkani. Bari chiqib ketdi, yo'qolibdi. Oy, yodam ketdi, tezroq pullarni olvolsin. Voy, nima deyapsan? Yo'qol, chiqib ketdim. Oy, yana papirvosiz. Xolam ham pullar tez chiqmaydi, dedingiz-ku. O qiz, opa, nima deb ajrayapsan? Bor, yo'qol, tez xonadan chiqib ket. Nima deyapti bu qiz? Ne papirvosiz? Voy, nima qilgani? Bu tushunmadim. Biz ham opa. Opa! Opa! Nega bolani urishasiz? Yosh bola. Gapiraveradi-da, shunga ham ahamiyat qilib o'tiribsizlarmi? Endi opa bola. Opa. Yetimni haqqi qachondan beri sizga halol bo'lib qoldi? Axir bola yolg'on gapirmaydi-ku. Demak, Maftunani xolamni, pochchani hamani, hammasini puli sizlarga ekansiz-da. Kim aytdi meni birovni pulini oldi deb, a? Kimni pulini olibman? Qani isbotinglar bormi? Men hech kimni pulini olganim yo'q, tushundinglarmi? Menga tuhmat qilmanglar. Bo'lmasa, nima bo'lmasa? Uyingizda haydaysizmi? Yo'q. Ustingizdan yozib beraman. Uyimga kelib menga tuhmat qilishdi deb yozib beraman, tushundingmi? Kim tuhmat qildi? Kim tuhmat qildi? Axir bolangiz aytib turibdi-ku, tan olib. Ustimizdan yozib berishingizga hech shubhamiz yo'q. Opa, shu betayin eringizga qo'shilib,
Shuncha tuban ishlarni qilib yuribsizmi? Kutmagandim opa sizdan. Tuhmat. Hammasi tuhmat, tushundilaringmi? Tuhmatchisizlar, ko'ra olmayapsizlar. Hech kimga pulini olganim yo'q. Men shunchaki qaytarib bermoqchi edim, xolos. Qaytarib berish uchun. Mana ko'rib turibsiz-a, birovni haqqini norozi qilib olish qanaqa yomonligini. Farzandingizdan topib turibsiz-ku. Hozirdan o'g'irlikni o'rgatib qo'ygansizlar. Ertaga bilmayman, yana qanaqa jazo ishlarini qilish mumkin, jinoyatlarni qilish mumkin. Sizlar ko'ra olmayapsizlar. Ha, ko'ra olmayapsan-a? Ikkalaring ham iching kuyib ketdi. Baxil, ichqora. Ko'ra olmayapsizlar. Opa, agar shu pullar sizga baxt bergan bo'lsa, mayli, biz rozimiz. Yuring, ketdik. Ketdik. Yasiz, opa. Yo'qol! Dab bor! Qorayni ko'rsatma. Bilib qolishdi. Ko'ra olmayapti. Ko'ra olmadi, ko'ra olmadi. Ichqora, baxil! Ko'ra olmading. Hech qaysi ko'ra olmaysan. Bo'ldi, baxilasan. Hammasiga sen aytasan. Sen aytasan. Hammasini bilib qolishdi. Seni deb o'g'irlik qildim. Seni deb bolalarim o'g'ri bo'ldi. Men yur ketamiz. Qayoqqa ketamiz? Bu qamatadi bo'ldi, qochish kerak. Ol bolalarni ol, pullarni ol, qochish kerak, dono. Hamma ham senga o'xshagan pastkash emas, tushundingmi? Tushundingmi? Ne lanet olsun.